Dostlar, assalomu alaykum. Sizlardan usta Oybek. Resanta 190 A svarka apparatimizni remont qilayotgan edim. Ya'ni bunda chiqishdagi silovoy diodlarimiz ishdan chiqqan ekan, lekin peregrev yonib qolgan edi. Buni sababini ko'rib qoldim, ya'ni mana bu yerda bitta qarshilik tushib qolgan ekan. Uni endi usta sizga kim aytdi bu qarshilikni ko'ring deb? Yo, o'zim ko'rib qoldim. Yo, kim aytdi qarshilik deb hozir sizga? Qaysi qarshilik? Qarshiliklarni ko'ring, qaysidir to'k o'tib ketyapti deb kim aytdi sizga? Yo, to'k o'tadigan joy emas da, bu yerda miya tomonidan mana bu yerda qarshilik tushib qolgan ekan. Xullas, jahon chempionatida premier televizorlarda ko'ring. Aksliyna bo'lgan ekan. Xullas, qo'yamiz, xudo xolasa remonti buni juda tugab qoldi. Diodlar almashtirildi. Resanta 190 ki yine bir nesan ayda otuk etişim gerek dostlar. Resanta svarka aparat işletiyle, yani sayı 190, 220, 250'ler hazır kışkürlerde bu aparatlarımız önce yakışlamaydı. Çünkü 200 volttan pasta bu aparatlar zaşitası yanıp oladı. Olas yakış tokü vermedi. Tök pas joyda işlemi. Tök pas joyda işlemi. Tök yakışı olsa aparat işle uğradı dostlar. Bu R23'imiz Stalbitron'da durarken R23 2.7 kilo'lik. Keyin yana mana svarka aparatiga yaxshi narsa. Mana Teraflu, Zeleni, Zvezda shularni ichib bemalol ishlasa bo'lar ekan. Ana shunday qilib ishlanyapti do'stlar. Betob bo'lib qo'yamiz, kasal bo'lib qo'yamiz. Ashi oldimizga shu Teraflu'ni qo'yib olib, Teraflu'ni ichib, dorini ichib, svarka aparatini tuzatib ishlab. Mana yaxshi ekan, mana shu Teraflu, mana shu yana bitta dorilar bor. Naftimizin burun bekib qolsa, ular shunaqa qilib mana Resanta bilan chiqishib olganmiz ancha. Shunaqa qilib tuzatyapmiz do'stlar. Bitta like bosish, kommentariyga chiroyli fikrlar yozib qo'yish. Keyin bizni YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'yish ham do'stlar esdan chiqmasin. Ali negativchi yozadigan do'stlarimiz iltimos kayfiyatni buzib yozmay qo'yinglar, chunki bosh og'rigana sizlar gaplarni o'qish shart emas. Xullas o'shunaqa do'stlar. Yaxshi kayfiyatda yozingizlar, yaxshi ishlangizlar deydi-yu. Xullas o'shunaqa do'stlar. 2.7 kg topib qo'ysak, apparat xudo xolasa tekshiramiz. Bu kanal tushib qoldi, hayronman, lekin akslena korroza bo'lgan ekan, bu qadar tozalab olamiz. Laklab turib. Ana do'stlar, ana sariq svet o'chib qoldi. Bu degani zashita tizimi o'chdi, apparat ishladi degani. Endi mana Resanta Sai 190 svarka apparatimizni o'sha yerda to'kib tiqamiz, tekshiramiz. Ko'ramiz nima bo'lishini, qancha to'k beradi. Xullas, aytib o'tganimdek, bu Resanta Sai 190 220 250'ler hozir qish kunida 200 voltdan pastda ishlamaydi, chunki zashitasi bor, o'chib qolaveradi, yaxshi yoqalmaydi. Mana hozir Resanta Sai 190 svarka apparatini tekshiryapmiz. Tarmoq ishlamishimiz 220, mana 200 voltni pasaytirib 190 larga qo'yadigan bo'lsak. Demak. Olib tashlaymiz. Mana bunday holatda. Uje o'chishni boshlagan pasayishdi. 170. Uni quruq yoqmaydi. Chali sariq svet yonib qolaveradi oldida mana. Ko'ryapsizlarmi? To'k pastligidan bu. Shunga ham e'tibor beringlar. Napryjeniyamiz normalli bo'ladigan bo'lsa, to'kimiz yaxshi bo'ladigan bo'lsa, to'kni cho'tkiy beradi. Bu mana ko'ryapsizlarmi? 150 amper. 150 amper mana. Ko'rdinglarmi? To'kimiz 200 dan tevada bo'ladigan bo'lsa, kuchlanishimiz 200 dan tevada bo'ladigan bo'lsa, apparat dahshat ishlaydi. Faqatgina 200 dan past tushib ketadigan bo'lsa, ana shu oldi sariq svet yonib qoladi, qarasalaring yaxshi chaqalmaydi. Do'stlar, mana mana shu apparatimiz Resanta 190, Sai 190 svarka apparatimiz remont jarayoni tugadi. Inshaalloh egasi yaxshi xizmatlar qilsin. Hozircha xayr, sog' salomat bo'lingizlar.